Assalomu alaykum kanalimizning hurmatli obunachilari. Bugun sizlarning e'tiboringizga iste'dodli aktyorlardan biri Mirza Azimov haqida ma'lumot beramiz. Mirza Azizov 1963-yil 22-mayda Namangan viloyatining Chust tumanida dunyoga kelgan. Mirza Azizov oilada 5 farzandning kenjasi bo'lgan. Aktyorning otasi hofiz bo'lgani uchun u ham yoshligida dutor chalish va qo'shiq kuylashni o'rgangan. Keyinroq esa turli davralarda maqom ashulalarini aytib yurgan. Maktabni tamomlagach Mirza Azizov Toshkentdagi hozirgi O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat institutining musiqali drama aktyorlik yo'nalishiga o'qishga kiradi. Oliygohni tamomlagach u dastlab O'zbekiston drama teatrida O'zbekiston xalq artisti rejissor Bahodir Yo'ldoshevni bolada shogird sifatida ishlay boshlaydi. Keyinroq esa u o'z faoliyatini Muqimiy nomidagi O'zbekiston Davlat teatrida davom ettiradi. Aynan shu teatrdagi faoliyati orqali u xalqqa tanilgan. Mirza Azizov hozirgacha aktyor sifatida o'nlab spektakl va filmlarda turli rollarga suratga tushgan. Aktyorning shaxsiy hayoti haqida Mirza Azizov o'zining kursdoshi O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Tojiba Azizova bilan turmush qurgan. Ularning hozirda 2 nafar farzandlari bor. Mirza Azizov o'zining aktyorlik faoliyati orqali 1999-yilda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist unvoni bilan taqdirlangan. 2015-yilda esa O'zbekiston xalq artisti unvonlari bilan ham taqdirlangan. Bundan tashqari u bir necha nufuzli orden va medallar bilan ham mukofotlangan. 2016-yilda bu aktyor o'zi faoliyat yuritgan Muqimiy nomidagi teatrining rahbari etib tayyorlangan. Hozirgi kunda 55 yoshdan oshgan Mirza Azizov o'zining aktyorlik faoliyatini davom ettirib kelmoqda. Do'stlar, videorolik shu yerda o'zini xosiga yetadi. Agar sizlarga yoqqan bo'lsa, har doimgidek like bosing va kanalimizga har doimgidek obuna bo'lishni aslo unutmang.